YouTube kanalimizga shunday o'tib obuna o'tirasizlar. Yangiliklar chiqdi. Miya motori 1800. Resollar ikkitadan, amazatorlar ikkitadan. Akkumulyator 6 ta, ey. Bunaqasi hali bo'lmagan. Shunday o'tasizlar, 1100 dollarga скидка da qilib qo'ydim. 1050 dollardan. Eng katta magazin, O'zbekiston bo'yicha eng kattasi mana shu yerda bo'ldi. Bu yangiliklar, вообще bombalar chiqqan edi. Shunday layklar bosib, kanallarimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bir tonnalilar juda sezonlar kelyapti, aksiya narxi, запаска balonlar bilan bomba, запаска si hammasi. Kabinkalargachi chegirma qilib yubordim, chegirma. 1300 dollarliklari 1250. Moshinachani вообще chegirma qilib qo'ydim. Moshinacha 2100 dollar. 2100 dollar. JMP bor deysizmi, eshikli deysizmi, yopiq. Ichkarida benzinliklar, serob, turli tuman. Yoqqan bo'lsa, shuni videomiz yoqqan bo'lsa, layklar bosib, obuna bo'lib, kanallarimizga, YouTube kanalimizga obuna bo'lasiz. Bizni kuzatib oylik, biz yangilik qo'yishdan to'xtamaymiz.